Satuvchining turlari. Yaxshi sotuvlarni qilish uchun endi bizga yaxshi sotuvchilar kerak. Vobshe-ta sotuvchilarni yaxshi yomon deyish uchun o'zi necha xil turdagi sotuvchilar borligini bilib olishimiz kerak va ular bir-biridan nimasi bilan farq qiladi? Ana shuni tushunganimizdan keyin o'sha sotuvdagi xodimingizni qanchalik o'sha sotuv qilib bera olishligini shunday bilib qo'ya qolasiz. Mana shu narsani bilmaganimiz ham sotuvchingiz yaxshimi, yomonmi, unga baho bera olmaysiz. Qanaqa o'z sotuvchi maniki? Shablon bo'lmagandan keyin baho bera olmaysiz. Demak, birinchi toifadagi sotuvchilar sotuvchi Robert yoki faqat buyurtmani qabul qiluvchi sotuvchilar hisoblanadi. Bu qanaqa sotuvchilar? Bunda, misol uchun, do'konga kirdingiz, un olib ber, shakar olib ber, menga 1 kilo nima? Buni olib ber deb hamma narsani tortib berdi-da, keyin pulini to'lab chiqib ketdingiz. Bu odamlar sotuvchining eng past darajasi hisoblanadi. Ya'ni faqat zayafkani nima qiladi? Rasmiylashtiradi. Zayafka berdi, zayafkani rasmiylashtiradi xolos. Hozirgi kunda dunyoda bu toifadagi sotuvchilarni odamlar, ya'ni bizneslar robotga almashtiryapti. Bunga aql kerak, bunga bir nima? Odam bo'lish ham shart emas, deyapti. Robot ham ajarsa bo'ladi bu ish. Kelgan narsani pul bilan keldi o'zi mijoz. Keyin nima? Buni olib bering, buni olib bering deyishga bir odam bo'lsa, programma qo'yib qo'ysiz, robot ham qiladi-da. Hozir mana restoranlarda, Malayziyalarda, Indoneziyalarda, Singapurlarda yoki bo'lmasa Koreyalarda kechagunda ham Nastaning bitta storiyada ko'rsatdi. Umuman hech kim yo'q, sotuvchi yo'q, vobshe yo'q. Do'konga kirgan, ko'rsatyapti. Katta supermarket narsalarni olib, o'zi tit-tit-tit-tit qilib o'tkazib, sразу o'zi pul to'lab, sразу chiqib ketyapti. Chunki u yerda sotuvchi buyurtma qabulchi qiluvchi o'tiradi, kassir deymiz odat, to'g'rimi? Masalan, korzinka makroga o'tirsangiz, hamma narsani tap-tap-tap solasiz-da, keyin kimki o'tiradi? Kassir o'tiradi. U buyurtmangizni oladi-oladi, pulingizni olib, rahmat deb chiqib ketadi, to'g'rimi? Yoki mana u shakar olayotgan bo'lsa, nimaga bu shakar oldingiz? Undan ko'ra mana uni olganingiz yaxshi deydigan hech qanaqa gap bo'lmaydi u yerda. O'zingiz tanlab, o'zingiz kirib ketishingiz kerak. O'zingiz olishingiz kerak. Shuning uchun ham bu endi savol bering. Mani sotuvchilarimning necha foizi shu holatda deb savol bering. Bu degani eng pan kam pul keltiradigan, eng kam sotuvlar qiladigan sotuvchilar mashhur indagi sotuvchilar bo'ladi. 90% sotuvchilar hozirgi kunda mana shu. Nega? O'qitilmagan, sotuvni o'rgatilmagan, sotuv bo'yicha o'quv yo'q, bilimi yo'q, hech qanaqa tajriba yo'q. Robert sifatida qo'yib qo'ygansiz. Lijbi o'sha yerda kimdir bo'lish kerak, zaynat qilib turish kerak sizga. Jiyaningizni, xolangizni, ammangizni, qizini, o'g'lini qo'yib qo'ysangiz ham u bo'laveradi. Unga bir sotuvchi degan maqom o'zi kerak emas.